Tamayev O'zbekistonga keldi, Real Sanchik bilan poyga qilgan. Keling hozir shu ikkita mashinani motor konfiguratsiyasi haqida gaplashamiz. Tamayev mashinasi BMW M5 KS. Uni motori 4 twin turbo. Mashinada stok holatida 625 ta ot kuchi bor. Level performance tuning qilgan mashinani Tamayev men sotib olganman degan. Lekin level performance ma'lumot berishiga qaraganda u mashinani sotib pon sochgandan keyin zapchas qilib mashina sotilgan. Tamayevdagi mashina level performance tuning qilgan va RDS da qatnashgan 1200 ta ot kuchli BMW M5 KS emas. Porsche 911 Turbo S ga keladigan bo'lsa, Real Sanchik mashinasi Tamayev mashinasiga qaraganda ancha kuchliroq. Sababi kilogramm 1865 kg BMW M5 KS og'irligi. Real Sanchik Porsche 911 Turbo S unga qaraganda 300 kg yengilroq. Gonka qo'yiladigan bo'lsa, gonkada Real Sanchik 100% yutadi. Sababi startda M5 KS oldinda chiqadi, lekin kvoterga Porsche 911 Turbo S yetib keladi. O'kala ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Agar bu ham Mickey Mouse'larga o'xshab turib hype bo'lmasa, 100% Porsche 911 Turbo S Stinger chempion.